Assalomu alaykum. Bugungi hikoyani kecha eshitdim de endi. Qani edi deyman bu hikoyani. Bundan 23 kun avval eshitsaydim de. Uni 23 kun avval buni bir video qilib tayyorlab sizga taqdim etsaydim balki Ramazon yana ham foydaliroq o'tgan bo'lar deb o'ylayman. Hikoya bir duo haqida. Bir ayol bor ekan Ramazonni har kuni iftordan avval duo qabul bo'ladigan paytlar bor-u. Ana shu paytlardan biri og'iz ochishdan oldin ekan endi. Qo'lini ochib duo qilar ekan. Farzandlariga ham qo'lini ochirib qo'yar ekan. Hatto turmush o'rtog'iga ham aytar ekan, siz ham men aytaman amin deb turasiz. So'rar ekan: "Yo Rabbil alamin, sendan yolvorib so'raymiz, bizga bir uy bersang-da, u uyni yonidan bir daryo oqib turgan bo'lsa, uylar yo'q ekan-da, bir faqir oila ekan, Allohim bizga bir uy ber va u uyni yonidan daryo oqib turgan bo'lsin" deb duo qildi. Keyin turmush o'rtog'i aytibdi: "Uy endi bu bir mulk, bir ehtiyoj. Buni tushunsa bo'ladi, lekin daryosiga nima bor?" Bu Arabistonda bo'lgan voqea, rostdan bo'lgan voqea. Bu Arabistonda, bu qayerda ko'rding yonidan daryo oqib turgan bu sahrolarda? Qayerda ko'rding sen u narsani? Bir aqlga sig'adigan narsalarni so'rabaysanmi? Deb ozgina dakki beribdi. Ayol aytdi: "Yo'q. Alloh istasa sahroni ichidan ham daryoni chiqarib qo'yaveradi. Allohga buni hech nimasi yo'q." Deb boyagi nima deydi? Ikki oyog'ini bir etikka tiqib deydi-yu xalqimiz. Xuddi shunday qilib 30 kun tinmasdan Allohim bizga bir uy bergin, u uyni yonidan daryo oqib turgan bo'lsin deb nima qildi endi? Duo qildi. 30 kun o'tibdi. Turmush o'rtog'i aytibdi: "Nima bo'ldi? Duo qabul bo'ldimi? Qani uy?" debdi-da endi. Ayol aytibdi: "Shoshmay turing. Allohim va'da qilgan. Sizlar ehtiyojlaringizni mendan so'ranglar. Duo qilib, samimiyat bilan, chin dildan, ishonch bilan so'rasalaring, albatta beraman." degan Alloh. Men so'radim, men vazifamni bajardim. Men hozir ham so'rayapman. Butun samimiyatim bilan, butun borlig'im bilan buni bilamanki, Alloh menga, bizga bu uyni berishin. Shavvol oyining 6-chi kuni turmush o'rtog'i asr namozidan chiqib uyiga qarab ketayotsa, Riyoz shahridan bir boy badavlat odam yo'lini to'sdi. "Aytsa birodar, men juda Alloh mol-mulk bilan siylagan odamman. Otamni ham siylagandi. Bir uyimiz bor edi Riyozda. Bir qismi meniki edi, bir qismi otamniki edi. Otam vafot etdi. Shu otam vafot etgan uyni kimgadir bermoqchiman. Bir ehtiyoj bor bir odamni topib bermoqchi edim. Shuning uchun yo'limdan kim uchrasa, birinchi shunga beraman deb niyat qildim va qarshimdan siz uchradingiz. Bu yerda bir nima bor, noziklik bor. O'ziga to'q va odam balki unday deb niyat qilmagandir. Yo'limdan uchragan birinchi odamga beraman deb niyat qilmagandir, balki qilgandir. Men buni bilmayman. Lekin bu yerda bir odob borki, sizni ko'rinishingizdan uyi yo'q odamga o'xshaysiz. Shuning uchun sizga berdim deyishga istihola qilib qarang. Bunday deyotgan bo'lishi mumkin-da. Ya'ni odamlar bir-biriga hatto bir yaxshilik qilmoqchi bo'lar ekan, juda nozik bo'lish kerak. Yaxshilik qabul qiluvchini sindirmaslikka harakat qilish kerak. Bu ozgina bir lirik chekinish bo'ldi. Voqeada davom etamiz. Xullas kalom,
Agar bunu shunchaki tekinga olishga g'ururingiz yo'l qo'ymasa, boshqa qilmasa, vijdoningiz yo'l qo'ymasa yoki o'zingizni bir noqulay his qilsangiz, mayli qanchaga qurbingiz yetsa, shuncha bersiz bo'laveradi, debdi. Juda arzimagan bir pul berishibdi-da endi yonlarida hozirgi pulga hisoblaganda bir 2000 dollar atrofida chiqadigan pul berib, boyagi hovliga, Riyoz shahridagi hovliga oilasi bilan ko'chib borishdi. Ayol aytarmish, ana aytdim-ku sizga yo'lda ketar ekan. Aytdim-ku Alloh beradi dedim-ku, qarang, kutmagan joyimizdan berdi. Deb uyga borishibdi, xursand bo'lishibdi, lekin uyining yonida nimasi yo'q ekan, daryosi yo'q ekan. Ayol bu yerni tushunmabdi. Rostdan u qadar hayratlanibdiki, uyining yonida daryo yo'qligidan u qadar hayratlanibdiki, bo'lishi mumkin emas, qanday bunday bo'lishi mumkin? Ya'ni shu qadar ishonchi borki ichida, u uyni yonida daryo bo'lishi shartda. Shunaqa bir ishonch bilan so'raganki, bundan boshqachasini tasavvur ham qila olmaydi-da. Nega? Chunki uy so'radi, yonida daryosi bilan so'radi. Shunday bo'lishi shart. Shunday qabul qilyapti. Tushunyapsizmi? U qadar samimiyat, u qadar ishonch borki uning ichida. Lekin ularga nasib etgan uyni yonida daryosi yo'q. O'sha yerdagi bir olim odamni yoniga boribdi ayol. Hazrat, men 30 kun duo qildim Allohdan. Uy so'radim, yonida daryosi oqib turgan bo'lsin dedim. Lekin uy berdi Alloh azza va jalla, lekin bizga daryoli uy bermadi, ya'ni u uyni yonida daryosi yo'q. Men buni tushunmayapman. Deganda boyagi odam aytgan ekan, nimasi bor yonida? Masjid bor. Qarshisida masjid bor, bunday yo'lni narigi tomonida masjid bor. Boyagi odam aytibdiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sahobalardan so'radilar. Bir kunda bir odam 5 marta yuvinsa, 5 marta tahorat olsa, unda kir qoladimi? Sahobalar javob berishdi, yo'q. 5 mahal namoz o'qigan odamda ham bir gunoh, bir ayb, bir nuqson qolmaydi. Pok-pokiza bo'ladi, deb javob berganlar, deb aytganlar. Alloh sizni yoningizda nafaqat bu dunyoda namoz o'qisiz, bu dunyoda ham rohatini ko'raverasiz. Balki u dunyoda ham, u dunyoga ham top toza qilib oboradigan daryo bilan beribdi-yu uyni. U masjid bir insonlarni tozalaydigan, qalblarni tozalaydigan, ham bu dunyoni obod qiladigan, ham u dunyoni obod qiladigan bir daryo emasmi? Degan ekan boyagi olim. Mana shunaqa. Biz bu nimadan, hikoyadan bir nechta xulosalar chiqarsak bo'ladi. Ularning asosiylarini aytib o'taman. O'zim tushunganimcha, birinchisi Ramazonda qilingan duolarni ijobat bo'lishi haqida. Ikkinchisi, duo qilayotgan odamni duo qilayotgandagi qalbidagi ixlosi haqida. Qarang qanday samimiy so'radi, to'g'rimi? Allohim dedi, bizga bir uy ber, yonida daryosi bo'lsin dedi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, oyoq kiyimlarni bog'ichini ham so'raveringlar Allohdan. Oyoq kiyimni bog'ichini, arablar tapchikiga o'xshagan nima kiyishadi, o'shani bog'lab, oyoqqa bog'lab qo'yadigan deb so'raveringlar. Ojizligini qabul qilgan bir insonning, bir ko'ngilning Allohga iltijo qilishi bu duodir. Qulning, yo Robbi, sen borsan, hakimsan, karimsan, razzoqsan, rahmonsan, rahimsan deyishi bu duodir.
sığınadigan boshqa eshik qidirmasdan turib, to'g'ridan to'g'ri Allohning eshigiga sig'inish, Allohga sig'inish bu duodir. Yana aytaman, sig'inadigan, kal bosh uradigan boshqa eshiklar qidirmasdan yoki eshiklar qolmagani uchungina yolvoradiganimiz, bosh egadiganimiz, sig'inadiganimiz boshqa eshiklar qolmagani uchun bormasligimiz kerak Allohning eshigiga. Boshqa eshik qidirmasdan borishimiz kerak. Boshqa eshiklarga yo'llanmasdan, burilmasdan bir duoni bir musulmon odamning zihnidagi qarshiligi, javobi uni Allah bilan bo'lgan munosabatiga bog'liqdir. Men ojizligimni qabul qildim va seni yoningga keldim. Buni deyish bilan nima qilgan bo'ladi? Iymonini tozalagan bo'ladi. Duo qilishni bir odatga aylantirgan odam odamning har doim Allah bilan munosabatlari sof bir holda bo'ladi. İstesek buni odat demaylik-da, malaka holiga deylik. Shunda to'g'riroq bo'ladi. Duo qilishni malaka holiga keltirsin. Chunki odat desak go'yoki boyagi nima deydi? Bilib bilmay odatlanib qolgan bir narsa deb tushuniladi. Malaka desak, ha? Shunda to'g'ri. Allohim hammamizni qalbimizni o'ziga savdoli qilsin. Yo'llarimizni faqat o'zi tomonga bursin. Aqlimizga xayr bersin. Boyagi bir xastalikka uchrab butun tabiblarga borib davo topmagandan keyin Allohga sig'inadiganlardan emas, Allohga duo qilib qo'lini iltijo bilan ochadiganlardan emas. Birinchi iltijo qilib, keyin tabibga boradiganlardan qilsin. Har narsasi bo'la turib, ya'ni baxtli bir hollarida, hayotidagi to'kin sochinlik, har narsasi bo'la turib, sog'lom bo'la turib do'stlari, birodarlari, oilasi hammasi mukammal bir holda bo'lsa ham joy namoz ustida Allohga yig'lab duo qilishdir. Bu taslimiyatdir. Bu muhabbatdir. Buni oti shukrdir. Biz ham shunday bo'lishimiz kerak. Alloh qalblarimizni faqat o'zi bilan band qilsin. O'ziga oboradigan yo'llar bilan, ishlar bilan, odamlar bilan band qilsin. Yonimizda bu yo'ldan chalg'itadigan odamlar bo'lsa, Alloh ularni bizdan ketqizsin. Shunaqa sog' bo'lasizlar.